Hech qayerga chiqmaysan. E, bo'ldi endi. Uni sotib, normal kiyim ol. Ahvolingni qara. Uyaladi sendan odam. E, agar mana shu yerdan chiqsang, qaytib kelma. Kelmayman ham. Qutulding. Menga xo'jayin bassan. O'g'lim, menga qara, oradan 3 oy o'tdi. Yaqinda ko'payishasizlar. Bitta matohda deb oilangdan voz kechib yubormagin. Ko'rdingiz, oilamizni o'ylamasdan, qornidagi bolasini ham o'ylamasdan ketib yubordi-yu. Menga bunaqa xotinni keragi yo'q. Keragi yo'q dema menga. Borib kelinimni olib kelgin. Nabiram birovlarni qo'lida yurishini xohlamayman. Oyi, lekin Lekin pekiningni yig'ishtir. Bor qarachi, kimdir keldi shekilli. Hozir. Ulug'bek keling. Pocha yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Opam bergandilar. O'zi kelmas ekanmi? Yo'q, shuni berib kel degandilar. Nima bu? Ochsangiz ko'rasiz. Pocha men kechib. Kirsangiz bo'lardi. Bo'ldi, men shoshayotgandim, pocha. Sen menga orzuyimdek narsalar ravo ko'rmadingmi? Men ham senga boling ravo ko'rmayman. Ol o'ligini. Bola. Olovsiz yonganlarni ko'rdim men. Xullas, shunaqa bo'ldi aka. Do'stim, xafa bo'lmang, hali bu ishni qilganlar jazosini oladi, hali ko'rasiz. Dadasi, rahmat sizga, maza qilib aylandik o'zi. Yordam qilib keting, bitta nonga yordam qiling. Hech kimim yo'q. Yor mayli ketsa Dadasi, ketar, ketdingmi? hijroniga Dadasi. ko'nma kerak.